Yaqinlaringizga ikki dunyo foydasi tegadigan sovg'a hadiya etmoqchimisiz? Unda sizga ushbu Qur'oni Karim naborini tavsiya qilamiz. Ushbu naborimizda Qur'oni Karim, mushk ambar, zamzam suvi, avtomobil uchun Qur'on kitobcha, 99 talik xushbo'y tasbih, 33 talik toshli tasbih, elektron tasbih, yumshoq joynamoz. Bularning barchasi bor yo'g'i 349 ming so'm. O'zbekistonning istalgan shahriga dostavka xizmati mavjud. O'zbekiston fuqarosi Peterburgda 15 yoshli qizni zo'rladi. Peterburgda O'zbekiston fuqarosi 15 yoshli qizni zo'rladi. Bu haqda Rossiyaning qator OAVsida xabarlar tarqaldi. 25 may kuni jabrlanuvchining otasi noma'lum shaxs uning qizini zo'rlagani yuzasidan huquq tartibot organlariga murojaat qilgan. Fuqaro o'z arizasida bir kun oldin, ya'ni 24 may kuni tungi soat 3:00 larda qizi uyiga qaytayotganda unga noma'lum shaxs hujum qilib, zo'rlagani haqida ma'lum qilgan. Surishtiruv davomida huquq tartibot organlari xodimlari hodisa sodir bo'lgan uyda O'zbekiston Respublikasi fuqarosi ishlagan. Fuqaro Rossiyaga ishlash uchun o'tgan yil fevral oyida kelib, hozirda u Rossiyada noqonuniy bo'lib turgani aniqlangan. Tergovoldi surishtiruv ishlari olib borilmoqda.